Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz obunachilar. Aka, qanchadan ekan bular? Sovluqlar 4,5'dan evet. Sovliqlar 4,5 dan. Nechta sovliq, nechta qo'chqor bu yerda? Uchta, to'rtta, yakka qo'y, igna oladi. Bitta qo'chqor bor. Bitta qo'chqori bor. Qo'chqorni qancha deyapsiz? Qo'chqorni Mana shumi aka? ha 8 million deb. Toza 8. kashdan O'tib berasiz. Beramiz. Obunachilar, nomerni aytib yuborasizmi? 95 95 li 711 711 0390. 0391 aloqaga chiqaverasizlar. Ota, qancha deyapsiz buni? 9'dan kam bor. 9 dan bari qo'chqor. Chor qo'chqorlar. Bari qo'chqorlar. Nomerni aytib yuborasizmi ota? 94 li 641 641 43 37. 43 37 aloqaga chiqaverasizlar. Obunachilar, layklarni bosib turamiz. Sotildimi? Qancha bo'lyapti ekan? 100 dollar qo'shdim. 700 dollar. Hormang ota. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormang aka. Qancha, yaxshimi? Nima gap? Qancha deyapsiz aka bularni? 7 milliondan deyapti. 7 milliondan. Bor blogerlar. Qancha qimmat aka bular? Qo'chqor. Qo'chqor. Nechta? Ikkita qo'chqor, ikkovi ham 7 million. Telefon nomerlarini aytib yuboring. Telefon nomerlarini aytib yuboring. Telefon nomerini aytib yuboring deyman. 94 li 8 308 10 50. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Qancha deyapsiz aka qo'zilarni? 4,5 deyapmiz. 4,5. O'tib berasizmi? Bitta qo'chqor, bitta sovliq. Bitta qo'chqor, bitta sovliq ekan. Telefon nomeringizni aytib yuborasizmi aka? 33 lik 33 li 397 397 38 38 59. O'shasi qo'chqormi? Ana obunachilar. Blogermisan? Chiqib ekan. Ha? Hormanglar aka. Qancha deyapsiz aka? Hamma ko'radi. Bloger ko'radi. Oldangmi? Qanchaga baraka bo'ldi? 6,5 baho bo'ldi, 6,5. 6,5 ga? Qo'chqor. Qo'chqor. Nechtasiga? O'ziga. Yo, nechta oldingiz demoqchimiz? Men hozir 3 ta oldim hozir. Men to'lasini oldim hozir. Kelajak ham mana shuni akamlar To'lasini daydi oldim. qo'ylar. Ha, bo'ladi ekanlar. To'lasini oldim. Bu kelajak ham shuni akamlar bo'ladi. Telefon nomerlarini aytib yuborasizmi aka? 94 lik 94 li 178 178 60 52. 60 52 aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ldi. Qancha deyapsiz aka siz? Assalomu alaykum. 3,5'dan deyapman. 3,5 dan hammasi qo'chqormi? Sovliq. Sovliqmi hammasi? Ikkitasi qo'zi. Bolasi boladan ajragan. Suvoy sovliq. Uni Telefon nomeringizni aytib yuborasizmi aka? 93lik. 93 li 403 403 19 19 92 aloqaga chiqaverasiz obunachilar. Sotildimi? Qancha deyapsiz? Aka, ikkoviga 4 million kami bor. 4 million kami bor ikkoviga. Ikkovi. O'tib berasiz. Ha, bitta qo'chqor, bitta Og'abek sovliq. bo'ladi. Bitta qo'chqor, bitta Bitta sovliq. qo'chqor, qaysi bir qo'chqor? Mana sovliq, mana qo'chqor, mana dumbalik, chiroyli mana sifati qo'chqor. Bo'ldi, nomeringizni aytib yuborasizmi aka? 94lik, 94 lik 156 156 05 05 47. 47 aloqaga chiqaverasizlar. Layklarni bosib turamiz. O, hormanglar. Assalomu alaykum. Zumsaga qancha deyapsiz ularda aka? Sotildimi endimi? Bir yerga bo'lsa 4,5'dan kam bor. Bir yerga bo'lsa 4,5 dan. O'tib berasizmi aka? Beramiz. Telefon bo'lsa baraka. To'rtoviga. To'rttasiga. To'rttasiga 17 million bo'lsa baraka deyishyapti mana. Telefon nomerlaringizni aytib yuborasizmi aka? 94lik. 94 lik 309 19 21. Ikkitasi. 19 21. Ikkitasi shak. Ikkitasi chiqadi. Mana oblamishlar. Havas qilganlar like bosib, mana aloqaga chiqaramiz akamiz nomerlarni. Hormanglar aka. Qo'chqormiki u ham? Qo'chqor. Qancha deyapsiz bu ikkovini? 5,5 kam. 5,5 kam bu ikkoviga. Ayrinda o'tib berasiz aka. 5 millionga beramiz. 5 millionga ikkovini mana. Telefon nomerlaringizni aytib yuborasizmi aka? Nomer 94lik 309 56 56 57 aloqaga chiqaveramiz. Mana obunachilar, mana sariqlardan so'raydilar. O, sariq sotildimi? Qancha deyapsiz? Sizlarga emasmi? Egasi yo'q ekan. Sizlarga qarashlimi? Qancha deyapsiz aka ikkovini? Bittasi to'rt kami bor, bittasi bir yarim kami. Kichkinasi 4. Bu tarafdagisi. O'tib berasizmi aka? Rahmatcha qarab olib. Assalomu alaykum. Hormanglar. Bittasiga 4,5, bittasiga 4 deyishyapti. O'tib berasizlarmi aka aloqaga chiqsa? Beramiz aka. Nomerlarni aytib yuborasizmi? 99lar 99lik 306 306 35 42. 35 42 aloqaga chiqarasizlar obunachilar. Bo'ldi aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mazangiz yaxshimi aka? Qo'chqormi bular aka hammasi? Qo'chqor, bari qo'chqor. Qancha deyapsiz aka bularni? Bir joyga telefon qilishsin, 2 million 400 ming so'm yetkazib beraman. 2 million 400 ming so'mdan bir joyga donaga olaman deganlar bor, qanchaga berasiz aka Donaga bularga? olaman deganlarga 50 ming so'm kelishimiz bo'ladi. Oyliklar necha oylik bularda? 4-5 oylik atrofida. Qayerdiki? Qo'y tagi Surxondaryoniki. Tagi Surxondaryo. O'zim Tepa-Qo'rg'ondanman, Namangan tumani. Namangan Telefon tumani nomerlarini aytib yuborasizmi? 88lik 88 623 29 39. 29 39 obunachilar likelarni bosib aloqaga chiqaramiz oladiganlar bo'lsa.